Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, lider mediamizda mehmonimiz, ukamiz, rahmat ukajonim, yo'q demay kelganingiz uchun biz juda ko'pchiliklarga murojaat qildik, aytdik va mana bitta-bitta mana ukalarimiz, jigarlarimiz kelyapti. Yorqin Xo'ja, barcha yurtdoshlar, butun xalqimiz, aka-uka, opa-singillarimiz taniydi. Umringizdan baraka toping aka, rahmat. Yo'q demay kelganingiz uchun, tashrif buyurganingiz uchun boshimiz osmonga yetdi. Rahmat, salom. Joningiz sog' bo'lsin. Bemalol berlarni mana ko'rsatib chiqdim. Endi to'g'risi men o'zim bu narsada uncha tushuncham yo'q, lekin siz buni so'zlarini to'g'rilab qo'ya olasiz. Men hozir buni meni tilimda aytadigan bo'lsam, juda ham oddiy dehqoncha tilda gapirib yuboraman. Boshqa birovlarga, shu sohada yurgan insonlarga u yoqmay qolishi mumkin. Sababi bu narsada sen oldin tushunib oldi, keyin qilishing kerak edi degan hali gap so'zlarda qolib ketmasligim uchun sizday akalarimizdan o'rganib boraveramiz. Bu yog'ini esa o'zingiz yurtdoshlarga qanday sharoitlar borligini, foydalansa bo'ladimi yo mushlar haqida o'zingiz bir ma'lumot berib borsangiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun mana Rahmon akam bilan birgalikda juda ham ajoyib hozir videodan avval suhbatli bo'ldi. Butun shu znaniyani ko'zdan kechirdik. Sharoitlarni ko'rdik, bu yerdagi mana studiyalardagi so'nggi texnologiyalar bilan o'rnatilgan jihozlar, ovoz yozish studiyalarini ko'rdik. Endi men hozir sizlarga bitta juda ham zo'r yangilik aytib o'tmoqchiman. O'zbekistonda yurtimizda juda ham iqtidorli, iste'dodli yoshlar ko'p. Shunday. Shularni ichida juda ham yulduz bo'lishni, lekin qanday qilib yulduz bo'lsam ekan deb yurgan yoshlar ular ham talaygina. Shunday, shunday. O'shaning uchun biz hozir Rahmon akam bilan suhbatlashib, Rahmon akam aytadi, "Men shunaqa bolalarni hozir yuzaga chiqarmoqchiman. Yorqin Xo'ja, kelajakda mana sizlarga o'xshab bir yaxshi-yaxshi san'atkorlar, xonandalar chiqishligini juda ham istayapmiz. Yurtimizni imkon qadar prestijini, san'at yo'nalishidagi prestijini oshirmoqchiman. Shu yo'lda bir bel bog'laganim" deb aytgandilar. Men aytdim, "Aka, juda ham zo'r ish qilibsiz. Qolaversa men hozir bu yerda shunday tushib o'zim mazza qilib dedim. Hozir bu yerda biz repetitsiya ham qilib oldik bolalarim bilan ashulali etib, chunki konsertimiz bor oldinda. Endi udobstvani men aytishim mumkin, nomer 1 haqiqatan ham. Men chunki juda ko'plab bazalarda ishlaganman, ashulali etib repetitsiyalar qilganman. Endi hozir kelajakda bu yoqqa keladigan bo'lajak yulduzlarimiz uchun sharoitlarni Rahmon akam yorib yuboribdilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun o'rtoqlar, ichingizda iqtidoringiz bor, lekin uni qay yo'l bilan chiqarmoqchi bo'layotganligingizni bilmay yurgan bo'lsangiz, mana sizlar uchun lider media tashkil etildi. Hozir ko'plab 18 yoshdan 30 yoshgacha, borana 40 yoshgacha bo'lganlarni ham biz taklif qilib qolamiz. Eng asosiysi shu insonda fishkasi bo'lsin, iqtidori kuchli bo'lsin. San'atga layoqati kuchli bo'lsin, kelib mana shu yerda bir dokazat chiqib ketsin, shu mana shu ijodda yorib yuboraman degan yoshlarimiz bo'lsa, mana kelinglar, sizlarga sharoitlar qilib qo'yilgan va imkoniyatdan foydalanib qolinglar. Bu juda ham avvallari masalan 10 yil oldin bu narsalar juda qiyin edi-da. Shunday, to'g'ri. Qanaqa qilib bizaga ham sponsorlar chiqsa ekan, endi yurganmiz-da biz ham. Qanaqa qilib shu ko'tarilsak bo'lar ekan deb. Endi bizaga yo'l-yo'lki yaxshi bo'lib qolgani shu ko'rsatuv The Cover Up loyihasi 2017-yilda tashkil topib qoldi va to'satdan biz bilmagan edik, omadimiz keldi. Bu yog'iga mana internet SMM strukturalar juda ham rivojlanib ketib qoldi. O'shaning uchun sizlarga bu yerda tayyor jamoa bor. Faqat sizlar kelib mehnat qilsanglar bo'ldi. Shunday. Oldin masalan biz rosa harakat qilardik, mana prodyuserski centrlar bo'lardi-da, juda ham ko'plab. Castinglarda boraylik deganda, lekin ko'plab prodyuserski centrlar yopilib ketgan edi. Juda ham xohlardik biz ham shu narsani tushish. Endi biz endi yo'l-yo'lki o'zimizni alohida tuzib noldan prodyuserski centrsiz chiqib keldik-da. A bu yerda mana hamma narsa tayyor. Uje 50% yutuq bor, faqat sizlardan talab qilinayotgani 50% mehnat. Xudo xolasa, menimcha bizning fikrimizcha endi bunaqa joydan albatta juda ko'plab yulduzlar chiqadi, bunaqa sharoitdan. Xudo xolasa, aka, siz juda ham intilgansiz, juda ham harakat qilgansiz, siz juda ham xohlagansiz, Allohdan sidqidildan, yurakdan so'ragansiz. Shu uchun sizga Xudo bu nomni, bu ismni, bu o'shanga loyiq bo'lishlikni va mana bu san'at nimasida juda ham bir yaxshi natijalarga erishdingiz. To'g'risi, men sizni juda ko'p
kuzataman, ko'raman. Hurmatingiz juda ham cheksiz. Bu maqtov emas, bu haqiqat bu. Chunki yurtdoshlar biladi, Instagramda ham, YouTubeda ham juda ham yaxshi folman. Juda ham yaxshi kuzatishadi. Meni gaplarim ozgina sal joski-joskiroq, anaqa nima deydi? Primoy-primoy gaplarda. Juda ham qiziq xalqimizga. Yo, to'g'ri, men oddiycha gapni ko'p kuzatardim, akam bilan mana nasib qildi tanishib, shunchalik mana o'zlarini yaqindan ko'rdim ham. Gaplashni haqiqatdan juda intellektual salohiyatlari juda ham yuqori ekan. Rahmat aka. Joningiz sog' bo'lsin. Endi mana bizani sohamizda ham men ishonaman, bularda o'zi juda ham aktivniz baland ekanda, hamma narsada mehnat, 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 mehnat deydigan odam ekanlar. O'shaning uchun asosiysi mehnatkash yoshlar kelinglar, mehnat qilinglar. Mana bu yoqdan Rahmon aka mehnatlarini, sizlar ham mehnatlarni ani uzi banglab zo'r qilamiz, конечно, zo'r qilishimiz kerak. Biz ham kelaveramiz yordamga. Bu mana akamiz uchun juda hurmat qilamiz. Kelib, nima yordamimiz tegsa yoki maslahatlarimizni biz xursand bo'lardik albatta, aka. To'g'risi, men o'zi kelganingizda o'ziga xursand bo'ldim. Chunki ko'pchiliklarda hozir mana biz ochiqcha qilib aytadigan bo'lsak, siz shunday keldingiz, ko'pchiliklarini bunday yoshlarda rivojlantirish uchun desak dedilar. Aka, ochiqcha gapda undan nima foyda dedi. Agar ochiqcha gapir 500 dollar, 1000 dollar berganimizda hammasi keladi. Eng yaxshilari ham keladi. Yana o'rtada zo'r yurganlari ham keladi. Bizni maqsadimiz yoshlar uchun-ku, aka. Ochiqcha gap. Rahmat. Men to'g'risi sizdan kutmagandim. Men boshqalardan kutgandim, kelish kerak edi. Lekin siz men bo'ldi, birov so'zlaring boramiz. Yoshlar uchun bo'lsa bunday yaxshi ish boshlagan ekansizlar deb turib rozi bo'lib kelganingizni o'zi biz uchun bir katta baxt. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, mana shu narsaga bitta like bosib qo'yasizlar va bu videoni albatta aktiv ko'proq do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. Yoshlar uchun mana jon kuydiradigan va yoshlar uchun desak keladigan insonlar ham bor ekan mana. Hamma narsani ham pul bilan ham hal qila olish emas. Men prosta masalan o'sha 200, 300, 500 yo 1000 dollar bersangiz, lub odamni olib kelsa bo'ladi. Lekin mana shu insonlar shunday kelib turibdi. Yoshlar uchun deganimizda, rivojlanishi uchun deganimizga kelib turibdi. Men bundan juda ham mamnunman va jigarim sizni ukam deyman. Mana shunday bir xalq uchun manfaatingiz tegib, shunday kelib yurakdan vaqtingizni ayamay kelib turibsiz. Mana shu joy siz uchun VIP. Xohlaganingizcha berga repetitsiya qilishingiz mumkin, xohlaganingizcha ijod qilishingiz mumkin, xohlagan odamingizga buyurishingiz mumkin. Xohlagan narsangizni mana shu yerda o'zingizni joyingizda bemalol yurishingiz mumkin. Nimaga? Yurakdan yoshlar deganim uchun kelganingiz uchun rahmat aytamiz sizga. Aziz yurtdoshlar, demak, mana o'zimni ukamni mana so'zlarini eshitdilaringiz. Adashmasam, Toshkentda O'zbekistonda nomer 1 deb agar kamchiligi bo'lsa, albatta nomer 1 qilaman yana baribir. Lekin men o'ylayman, ko'p joylarga, podkast zonalarga bordim, o'sha zelyoniy zonalarini ko'rdim, ovoz yozish stulalarini ko'rdim, daji Munisanikini ham ko'rdim, ko'p joylarga bordim aka. Bir qiziqdimda hamma joyga. Mana daji mikrofonlari Neumann. Neumann deyiladimi? Ovoz yozish. Ha, o'sha yaxshisidan olib kelib qo'yibman. O'sha har bir zonani, har bir joylarda daji kuzatib chiqdim, har bir joyda. Bir zo'r narsa olamanmi deb turib, juda ham kam narsa oldim. Qolganini esa o'zim ideyam bilan qildim bu narsalarda. Tushunmasam-da qildim. Xayolan qildim bu narsalarda. Endi aytmoqchi bo'lgan nima aziz yurtdoshlar, biz vaynchilarni kutib qolamiz. Haliga bitta-bitta alohida yurganlarni gruppa qilamiz shu yerda. Ha, aytgancha mana shu narsa faqat san'atkorlar deb aytib o'tib ketib qolibman. Bu juda ko'p tarmoqli. Rahmon akam aytgandek, ko'p nafaqat san'atkor, xonandalar, bu yerda aktyorlar, shunday. Suxandonlar, blogerlar, vaynerlar sizlar ham bemalol kelib, mana mana shu zonada o'zingizlarni ijodiy jarayoningizni birgalikda maslahatlashgan holda mana shu yerda boyitib, yulduz bo'lish mana darajasiga yetadigan maskandamiz. Shunday. Kelinglar, hammalaringizni kutamiz. Aziz yurtdoshlar, qancha pul kerak bo'lsa, mana biz tikamiz. Bizda hech qanaqa hamkorimiz yo'q, yoki bizda qanaqadir sponsorimiz yo'q. Meni xohishim shunday yosh yigitlarni o'sha o'zida talanti borlarni chiqarish, o'zida ishonganlarni chiqarish. Mana shuncha territoriya, shuncha joy bemalol foydalanishlari mumkin. Tayyor sponsor o'rtoqlar, tayyor sponsor kelinglar mana.
bangillatadigan payt keldi. Ha, mana dod voy, mana ovozim borida qabul qilmadi, meni kirgizmadi, u yerda qanaqadir yo'li qilishdi, boshqa qilishdi deb turib, yo bittasi chiqib, men kamroq ovqat yeyuvdim, shuning uchun yaxshi urusha olmadim degan holatlarni ko'rdik-da. Aziz yurtdoshlar, undaqa bahonalarga o'zi hojat ham qolmaydi, manakay. Haqiqiy martni sinaydigan joy manakay, bemalol kelishlaring mumkin, bisplatna. Chistosini xudo xolasa iyulini oxiriga qo'yamiz. Albatta, ukam bilan birgalikda ungacha nima qilish kerak bo'ladi? Tayyorgarlik qilish kerak bo'ladi. O'sha ovozini yozadimi, musiqasini to'g'rilaydimi, o'zini qanaqadir bir audio versiya, demo versiyalarini tashlashadi, keyin aloqaga chiqishadi. Endi bitta stranitsada berasizlar, chunki ular o'sha yerga murojaat qilishdi. Instagramimiz bor, Lider Media Instagrami bor. Lider Mediaga tashlaysizlar audio versiyalarni va sizlarni eshitib ko'rishadi bu yerdagi mutaxassislar va mutaxassislar sizlarga kontaktingizni aloqaga chiqishadi va kelib, menimcha mana bu yerda hozir biz ham jonli bu yerda ishladik. Bemalol keyin bu yerda o'sha bolalarning salohiyatini tekshirib olsangiz. Shunday. Hozir mana yurtdoshlar o'zlari ko'zlari bilan ko'rish uchun o'zingiz bir bittami, ikkitami imkoniyat boricha vaqtingizga qarab shu xalqimiz uchun, aka-uka, opa-singillarimiz, do'stlarimiz, yurtdoshlarimiz uchun o'zingizni ijodingizdan bir bittami qo'shiq bo'lsa ham bir ijod qilib bersangiz, biz yurtdoshlarga bir shuni ham ko'rsatamiz, bizda qanday sharoitlar borligini. Nima deysiz? Kelishdikmi? Kelishdik. Bo'lmasam aziz yurtdoshlar, narg'i zonamizda kuzatib borasizlar, bitta like bosib qo'yasizlar, qo'llaring dard ko'rmasin deb qo'yamiz va haligi ijodkorlarni kutib qolamiz. Laylilar qilsin havaslar sen, tariximiz bo'lsin asir sen. Bu qorligi tog'lar ko'rsin, 18 ming olam bilsin sen. O go'zalim seni ko'rib shayro bo'ldim, ko'zlaringga yomon devona. O güzelim seni görüp şeyde bul gözlerinde azizlar, hozir bir ma'lumotni berib o'tmoqchiman sizlar uchun. Bundan oldingi videolarimizda aytib o'tgandik, Lider Media bu yerda boshlovchilar, blogerlar, vaynerlar, san'atkorlar hamda turli xil yo'nalishda, agar u insonda kino olishga, video kameralarda ishlashga layoqati bo'lsa, qolaversa qandaydir bir biznes ideyalari bo'lsa ham kelib mana shu yerda shu bizneslarni amalga oshirish imkoniyatiga ega. Aziz yurtdoshlar, bu bunaqa imkoniyat menimcha hammasi bitta universalni taklif, menimcha hamma joyda ham bo'lmaydi. Hozir bu yerda juda ham universal taklif bo'ldi. Nafaqat show biznes yo'nalishida, boshqa biznes yo'nalishidagi odamlar ham o'zini bu yerda mana omadini, muvaffaqiyatini sinab ko'rishi mumkin. Shuning uchun barchalarni taklif qilib qolamiz. Lider Media sahifasiga a'zo bo'ling. Bizga direktdan yozasizlar va bizani mutaxassislar, jamoadoshlar sizlarga chiqishadi va aytib o'tishadi hamma narsani. Sog' bo'linglar. Hamma iqtidorli, iste'dodlilarni kutib qolamiz.